O'ligi xo'rlangan kampir. Nima bo'lgan? Voy. Voy. Nimasi bu? Voy. Nimani hidi bu? Uf. Voy voy voy, men ichida olmayman. O'zingizlar hal qilinglar. Voy, men ketmayman. Qo'shni? Bobur aka, biz nima qilamiz? Bilmadim. Biz ham ketaylik, yuring. To'xta. Ketdik. To'xta. O'z militsiyaga xabar berish kerak edi. Bekor kirdingmi deyman. To'g'ri aytasiz. Qo'shnilarni qarang. O'zi bizni shu ishga boshlab, o'zi qochib qoldi. Mayli. Bo'lar ish bo'ldi. Yur, ichkariga kira qolaylik. Yo'q. Yur. Yigitik. Yurchi. Qara. Maston xola. Maston xola. Maston xola. Maston xola uxlagan bo'lsa kerak, ha? Eshitsin. Ana bu uyga keldik. Hozir eshitib qolsa, chiqib asabam buzadi. O'zing ham poshnay bilan sekin yurganing bilan taqillatyapsan-ku. Maskara qilmay. Jim bo'ldi. Xo'p, xo'p. Taqli hudud. Sekin yur. Voy, shuni turqisini ham ko'rgim kelmaydi. Sekin yur dedim. Biram yomon ko'raman. Voy. Ko'chib ketsa yaxshi bo'lardi. Shoshma. Uydan voz chiqmayaptimi? Jimjitlik. Nahotki biz haqimizni unutgan bo'lsa. Voy, bo'lishi mumkin emas. Bunisiga ishonmayman. Bizni hech qachon unutmaydi u. Yuring, ketdik tezroq. Ey, to'xta. Qara yo'l, unday dema. Necha marta aytishim kerak senga? Bu intingi odam bo'lsa. Ha, ha. Bo'ldi, ketdik. Ketdik. Hazir. Assalomu alaykum. Keling. Va alaykum assalom. Bir piyola suv bergin. Chiqqunimcha tilim osilib qoldi, charchadim. Bor suv olib kel. Hazir. Yo Alloh. Charchab qoldingizmi? Bo'la qolsang-chi. Mana. Bismillah. Ay. Bolalarni bog'chadan olib kelmadingizmi? Sal charchadim. Biroz dam olmoqchiman. Endi o'zim borib olib kelaman-da, ya? A, borasan-da, boshqa ilojing ham yo'q-ku. Bo'pti. Kirib damingizni ola qoling unda. Menga qara, maston kampir uyda yo'qmi deyman. Jimjitlik-ku. Necha kundan beri taqillatib ham chiqmaydi. Astag'firulloh deng, tinch yashaylik bir necha kun. Ana endi siz gapirdingiz. Ko'stagi berta sahardan ostonamiz tegida boshimizni tepasida tursa kerak endi asabimizni buzib. Biror joyga ketib qolgan shekilli. Uyini ham hasharotlarga qarshi dorilab ketganmi? Dorilarni hidi kelyapti. Sezdim men ham. Ey, o'zi biladi. Qo'ying o'sha qarindoshlarinikiga borib bir necha kun yayrab kelsin. Biz ham mazza qilib yayraylik. Men biroz dam olay. Juda charchadim. Bo'pti. Bog'chaga men boraman-da. Har doim kidek, ha. Dadasi boring. Taqillating shu kampirni uyini. Sezib turibman, u aniq uyida. O'zing tinch qo'ysang deganding-ku. Mana tinch qo'ydi. Ishi taqillatib kelmayapti. Sen zerikib qolgansan shekilli.
Endi o'zing uni eshigini taqlating, deyapsanmi? Ha-da? Nima qiling? Mana bu kelayotgan hitga umuman chida bo'lmayapti. Aytdim-ku senga, qanaqadir dori sep ketgan shekilli. Qo'ysizchi. Biram sodda siz-e. Bu kampir sezishim bo'yicha aniq bir baloni boshlagan. U bizni yomon ko'radi. Shuning uchun bizni zaharlamoqchi. Fantastika kino ko'raverib, tasavvuring kuchayib ketibdi. Kulgili biram. Kuling. Har doimgidek men haq bo'lib chiqsam, ko'ramiz ahvolingizni. Bu xotin bizdan alamini olyapti. Bu yangi usul. Menimcha, eshigimizni tegiga qanaqadir zahar sepgan. Yoki anavi tirqishlarga nimadir tiqib sepib chiqqan. Ko'nglim sezyapti. O'zi esa berkinib olib, battar bo'llaringda maza qilib o'tiribdi anu. Biram xunu kulishi bor-u, ha-ha-ha qilib. O'shnaq qilib o'tiribdi u. Oshirib yubording sen ham. Cha unaqa mastur. Shunaqa. Dori sepgan bo'lsa, nafaqat bizniki. O'zini uyi ham sasiydi. Bu yerda menimcha boshqa bir gap bor-u. Unda militsiya chaqiring. Kelib, eshigini ochib ko'radi. Kampir bilan gaplashib ko'radi. Bilib olamiz hammasini. Siz ishlaysiz ertalabdan kechgacha. Biz bolalar bilan bu hitga qanaqa qilib chidab o'tirganimizni tasavvur ham qila olmaysiz. Chida bo'lmaydi. Aytgancha haligi qo'shni xola ham boya kelib ketdilar. U kishi ham aynan mana shu hitdan bezovta. Eshigini taqillatibdilar. Hech kim ochmabdi. Ochmaydi-ku u kampir. Bu gapingga qo'shilaman. Yur qo'shnilarning yoniga chiqaylikchi bo'lmasam, birga taqillatib ko'ramiz, ochib qolar. Bo'pti, ketdik yur. Men hammi? Ha, sen ham. Bo'pti, ustimga olib chiqiyun. Bo'la qol unda. Siz tushib turavering. Xo'p, bo'pti, tezlash. Kim o? Qo'shniman. Yangi ko'chib kelgandik. Nima kerak edi? Ovqat olib chiqqandim. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Biz yangi ko'chib kelgandik tepadagi uyga. Ovqat olib chiqqandim. Avval menga olib chiqdingmi? Ha. Issiqda yeb oling deb sizga olib chiqdim. Oling. Nima? Men senga gadoyga o'xshab ko'rinayapmanmi? Tushunmadim. Garangmisan? Uyinga ovqat so'rab chiqmagan bo'lsam. Nima men senga gadoymanmi? Ovqat olib chiqyapsan, ovqatingni o'zingga. Yo'q, menimcha meni noto'g'ri tushundingiz. Bizning qishloqda shunaqa urf-odat bor. Yangi ko'chib kelgan qo'shnilar qo'shnilar bilan tanishish uchun o'zi tayyorlagan tansiq taomni olib tushadi. Shu odatga ko'ra sizga ham olib tushgandim. Men senlar bilan tanishishni xohlamayman. Endi ketishing mumkin. Kechirasiz. Men sizni xafa qilmoqchi emasdim. Qishloqlaringda qilgan hamma urf-odatingni endi bu yerda ham qilasizlarmi? Tavba qildim. Hey, bu shahar kim bilan kimning ishi bor bu yerda? Ha, jimgina uyinga kirib o'tirmaysanmi? Ovqat chiqarganmush. A, mayli. Uzr. Bar, ovqatingni pishirib ye. Uf, qayerdan ham keldi shu qo'shnilar a? Ey, jonga tegdi bular a? Yo, biridan qutulsam, ikkinchisi keladi. Oldingilari bilan olishib, yo'q qilib yorganman. Endi bunisi keldi. Hali shoshmay turlaring, meni sovunimga kir yuvmagansizlar.
Bularını hem amallab yok kılaman. Balalarını avazı iştirme yaptı. Demek bahçaya bergen darıl. Hey tövbe. Namunca kazanga kapkır urmasa bu. Ovkat kılı yaptı şekilde. Darrav anu kuşnular bilenem çıkışı baladı bu. Karap dur. Hali salamlaşmayı digen kıp koyamam kuşnular bilen. Voy voy! Munca hacetke çıkavermese! Hey! Şarillatıp su kuyganı kuygan! Yoki aldap karındaş parındaşlarını op gelip oturuşkendir. Toppa doğru. Uyda karındaşları bilen yaşaydı. Bunu militsiyaga xabar qilmasam bo'lmaydi. Ha? Hazır. Alo? Assalomu alaykum, keling. Yaxshimisiz? Bolalaring qani? Uxlashayotgandi. Tez uyg'ot. Nega? Tinchlikmi? So'rama, chaqir, tamom. Bolalarim hozirgina uxlagandi. Nima gap o'zi? Yo, menga qara. Eplolmasalaring, nimaga quyonga o'xshab tug'averasanlar? Keyin bolalarni qo'liga bolta berib qo'yasanlarmi? Mana shu kampirni tinchini buzlaring, polni taqillatinglar deb. Yo'q, ey xola. Unaqa emas. Ey, xolang uyingda. Bildingmi? Men senga xolang emasman. Maston deyishadi meni. Maston aya, bolalarim hali yosh. Qizim balki baland poshnali oyoq kiyimimni kiyib shu yerda yurgandir. O'shanga siz bezovta bo'lgandirsiz. Bu hol boshqa qaytarilmaydi. Ming bor uzr so'rayman. Shunday bo'lsin. Agar eplolmasang, men o'zim bolalaringni esini kiritib qo'yaman. Tushundingmi? Xo'p, kechiring, boshqa qaytarilmaydi. Yurguldim senlardan. Bundan keyin oyoq uchida yurlaring. Yo kelganinga bir oy bo'lgani, yo quloq miyalarimni yeb qo'ydinglar. Tuk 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 u yoqqa. Tuk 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 bu yakka. Hop hop Alican uzur. Vurguldum senlerden. Uzurini pişirip ya. Hey tövbe. Rosa koşnanın tozası ge uçuradık şekilli. Ona maytardılara. Uy alma koşna aldım. Mayli. Qarichilikda. Bu bechoraga ham qiyin. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Nima edi? Nimaga bolalarimni urdingiz? Nima qildi? Yomonlik qilishgandirki, urgandirman. Bog'chaga boradigan bolalar sizga nima yomonlik qilishi mumkin? Ikkalasi ham yig'lab uyga kirishdi. Sizni dastingizdan ko'chaga chiqishga ham qo'rqishyapti. Yaxshi bo'pti qaytamga. Agar yoqmasa, chiqarma ko'chaga. Hey, o'zing bilan olib chiqsang o'lasanmi? Sang'ib yurishibdi. Sizni nima ishingiz bor? Sizga nima kim bilan chiqishadi? Sal og'zingizga qarab gapiring xola. O'zi nimaga bizga yopishib oldingiz siz? Mayli, menga baqirdingiz, indamadim, chidadim.
Lekin bollarimga qo'l ko'tarishingizga qarab tura olmayman. O kelganda. Mengachi ovozingni pastlatib gapir. Tushundingmi? Meni bolalarim kerak bo'lsa katta-katta joylarda ishlashadi. Aytsam, shundoqqina yo'qotib boraman kerak bo'lsa senlarni. Yo'q, Xo'p, chaqiring o'sha o'g'illaringizni. Men ham qonunga murojaat qilaman. Demokratik davlatda yashayapmiz. Qonun ham qarab turmaydi sizdakilarning zulmiga. Nima? Menga ugrajat qilyapsanmi? Hey! Seni sudga beraman, tushundingmi? Bolalaring ko'chaga chiqib tosh otar o'ynayapti. Yo, agar meni derazamga tegib, derazam sinib ketsa nima bo'ladi? Siz yeb qo'yganmisiz, Maston xola? Meni bolalarim bog'cha bolasi bo'lsa, kichkinagina bo'lsa, siz 3-chi etajda tursangiz, ular otgan tosh qana qilib sizni derazangizga tegadi? Sindiradi. Xo'p. Mayli, shunaqa bo'lsa ham, shuni o'zimga yotig'i bilan tushuntirsangiz bo'lmaydimi? O'zim gaplashib qo'yardim bolalarim bilan. Ko'p aljiramaye. Buncha aqllilik qilasan. Bolalaringni yig'ishtirib ol. Tushundingmi? Kerak bo'lsa, yana uraman. Battar uraman. Xudo sizga insof bersin. Umuman insofingiz yo'q ekan. Odamgarchilik degan narsani o'zi yo'q ekan sizda. Boring. Bida qilma. Bari. Seni gapingni eshitadigan odam yo'q. Qarg'ishing yoqanga yopishdim. Ajab qildim. Ha, taqillatmay o'l. Kim o? Men xola, qo'shningizmi? Nima, oyog'ing bilan eshigimni tepayapsanmi? Yo, necha marta aytdim taqillatmalaring eshigimni deb. Xo'p, bo'pti, xolajon, uzr. Nima deysan? Bilsangiz, meni shu xonadonlarga uy qo'mitasi qilib saylashdi. Voy, seni damkom qilishdimi? Ha. Nimaga? Axir men rozi bo'lmagan edim-ku. Endi sizdan boshqa hamma sayladi-da, xolajon. Ha, pora bergansan-da hammaga. Qiziqsiz. Bu sizga lavozimmidi? Shu xonadonlarga nafim tegsin deyman-da. Xullas, 50-chi xonadonda turadigan Valentina opa o'tib qoptilar. Bilasiz, hech kimi yo'qdi. Shunga qo'ni-qo'shnilar ozroq pul yig'ib, opani marakalarini o'tkazmoqchi edik. Aytmading demang deb eshigiz taqillatgandim. Har kim xohlagancha pul beryapti. Men yozib boryapman. Voy, firibgarlari. Senlarni men bilmaymanmi? Hoy, pullarni cho'nchaklaringga solasizlar-u. Hey, o'lgan o'ldi, unga marakani ham keragi yo'q. Uni olib borib yoqish kerak. Aslida boshqa mamlakatlarda ham shunaqa qilishadi. Nimaga unaqa deysiz, xola? Har bir dinni o'z urf-odati bor. Valentinopani ham o'z urf-odatlari bo'yicha Allohning huzuriga jo'natamiz. Bir tiyin ham bermayman. Bildingmi? O'lsa o'lar. To'y bo'lsa ham pul yig'asizlar. Odam o'lsa ham pul yig'asizlar. Mayli, o'zingiz bilasiz. Majbur emassiz. Siz ham hali o'lasiz. Nabiralaringizga biz ham qarab turmaymiz. Kerak emas. To'y qilsam ham, o'lsam ham, sizlarning pullaringizga qarab qo'yganim yo'q. Bildingmi? Hamma bilan osh qatiq bo'lishni istamayman. Hey, xullas, meni boshqa bezovta qilmagin. Eshigimni boshqa taqillatma. O'zingiz bilasiz. Yo'q hali. Tavba qildim. Tavba. Shu paytda nimaga televizorni balandlatadi shu kampir?
endi bizni tinchligimizni shunaqa buzmoqchi shekilli. Ey mayli. E'tibor qilmay qo'ya qoling. Abba. Ovozni balandligidan pol bilan oyog'im birga titrayapti. Yaxshi ham dadasi bolalarni oyjonnikiga olib ketganlari. Bo'lmasam hozir qo'rqib ketishardi. Mayli. O'chirib qolar shu televizor o'lgurni. Kitob ham o'qiy olmadim. Yoki. Yo. Nahotki kampir qo'lida pult bilan joni uzilgan bo'lsa-ya. Televizor balandlab ketgan bo'lsa. Voy. Endi nima qildim? Bechora Maston xola. Aslida yomon xola emas. Sal injiqroq edi-da. O'lib qolgan bo'lsa-chi? O'lmagandir. Borib taqillatsammikin, ha? Voy, agar tirik bo'lsa, naq jonimni oladi-ya. Qulog'im tinchgina. Chidaychi. O'lgana. Aniq o'lgan. Ha. Hozir men borib elektr tarmog'ini o'chirib qo'yaman va tokni o'chirib qo'yaman. Agar o'lmagan bo'lsa, tezda qo'shnilarga xabar beradi. Agar o'lgan bo'lsa, hech narsa qilmaydi. Ish qilib hech narsa bo'lmagan bo'lsin-da. Nima bo'lsa bo'ldi. Tushib ko'raychi. Chiroq. Chiroq o'chdimi? Nimaga hech kimniki o'chmagan? Appa darginanga la'nat. Menga brak shotchik o'rnatib ketgan ekanda bu yaramas shirkatdagilar. Ertaga telefon qilib portalga chiqaman. Mana ko'rasanlar. Postagini qoqmasammi bularni? Portalga yozaman. Tavba qildim. Xayriyat, tirik ekan. Voy, endi nima qildim? Bechara shirkati dabdalasini chiqaradi endi. Xatoimni tez tuzatishim kerak. Oxiri yomon bo'ladi bo'lmasam. Tushunmadim. Kimdir meni bilan hazillashayaptimi? Yana yondimi chiroq? Voy. Yo Azroil. Eshigimni qoqib keldimikin? Yo'q. Azroil, hali o'ladigan ahmoq yo'q. Ana, boshqa eshiklarga bor. Adashding. Ket.
Azroil'ni ham haydab yuboryaptimi bu? Astagfirullah, astagfirullah. Mayli, o'lmasin. Musiqani baland qiladimi yoki yo'qmi? Menga nima? Tirayotgan ko'z asosiysi. Aniq qo'shnilarning uyida urush bo'layapti. Ammo kimni uyida ekan? Hozir aniqlayman. Yo, bularniki emas. Pastki qo'shninikida emas. Kimnikida ekan? Kimnikida ekan? Ha. Ana kimnikida ekan? Shafoat kelinni bilan urishayapti. Qo'sh, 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 qo'sh. Ey. Shafoat, balandroq gapirsang o'lasanmi? Voy, nima dedi? Hey. Ula, urushsang 7 mahallaga eshitirib, baqirib urushmaysanmi? Uff. Eshitmasam bo'lmaydi bularni urushlarini. Gap, gaplarni. Ha. Jimgina yurganida shularni ro'zg'orida nimalar borligini bilardim o'zim. Ana endi qo'lga tushding. Jahl chiqqanda aql ketadi. Ha. Hozir qaynona kelin hamma sirlarini aytib bir-birini sharmanda qiladi. Ha. Urush, urush, urush. Men senlarni urushlaringni eshitib turibman Shafoat. Ana endi butun mahallaga sirlaringni doston qilmasanmi? Hazir, hazir. Nima? Shafoat kelinidan bola nimaga 7 oylik tug'ildi deb so'radimi? Shunday dedi. Voy voy, voy o'lmasam. Ha, tushundim, tushundim. Demak, bu kelinni gapi chiqib homilador bo'lib, keyin to'y bo'lgan ekanda. Ha, sharmanda. Kim biladi bolasi kimdan? O'lding, Shafoat. Ha, menga salomingni kinoya bilan berib o'tarding. Ha. Endi alamimni olaman. Mana ko'rasan, keliningni haydattirib, o'zingni sharmanda qilaman mahallada. Butun mahalla eshitsin deyman. Ha? Ha? Qattiqroq gapir. Voy, o'lmasam. Nima dedi? Hozir. Oy, assalomu alaykum. Keling. Sendar odammisizlar? Namuncha vag'illatasan pilisosingni. Nima bu? Uyi pilisos qilyapman axir. Shuni ham qilmayman endi. 2 soatdan beri vag'illatasan.
Ha tezroq qilsang bo'lmaydimi? Ovozini pastlatib qilyapman o xola. Undan keyin 2 soat emas, hali 15 daqiqa ham bo'lgani yo'q-ku. Bir pasta qilib olaman pulisozni. Boshqalarni uyini ham taqillating. Faqat bizni uyi taqillata vermasdan. Supirgida supirgin. Ovozi chiqmaydi. Bo'ldi qiling. Ishingiz bo'lmasa mayli, bo'pti, boring uyingizga. Doim shu ahvol. Yarim kechasigacha go'sh maydalaysanmi? Pilisos qilasanmi? Mikseringni ham ovozi baland bo'lsa. Voy, qachongacha davom etadi bu? Oshirvordingiz. Hozir bu texnikalarni hamma ishlatadi. Buni noto'g'ri joyi yo'q, hech kimga ziyoni yo'q, hech kim bundan hech qanaqa shikoyat qilayotgani yo'q. Qonunda ham taqiq qo'yilmagan. Agar taqiq qo'yilgan qonun bo'lsa, menga ko'rsating o'sha qonunni. Keyin ishlatmayman o'sha texnikalarni. Ishlatmaysan, tamom va salom. Ey, bo'lmasa. Nima bo'lmasa? Nima bo'lmasa? Ey, boring, ey. Boring, boshqa ishingiz bo'lmasa, boring, men ishimni qilay. Senlarni. Jonim ketdi. O'zimni uyimni pulisos qilolmasam. Chiqmaysanmi? Hamma bizga hujjatchilik qiladi. O'zimni uyimda bemalol yashamasam. Mana. Ey, Maston xola, nima qilganingiz bu? Insofingiz bormi? Ah, kap-katta odamsiz-ku. Xudodan qo'rqasmi o'zisiz? Ey, uyat e. Voy, nimalar deyapsan? Axlatingizni nega meni ostonamga tashlab ketyapsiz? Yosh bo'lamassiz-ku. Voy, tuhmat qilma menga. Endi mushuk kelib axlatni titkilagan bo'lsa ham mendan ko'rasanmi? Ha, mushuklar axlatlarni titkilab yuradida. Ha, bor ana, ana. Mushuk titkandir. Ishi. Astag'firullah. Sizchi? Odam podammas ekansiz. Xudoga soldim sizni. Sizga kuchim yetmas ekan. Ha. Va nihoyatdan oldingmi? Ana shunaqa bo'lsin. Kuchlaring yetmaydi menga. Tushundingmi? Yaxshisi bu yerdan ketinglar. Indamasdan axlatini ostonaning tagiga tashab ketadi birovni. Bari. Kim? Yana nimaga taqillatayapsanlar? Kelishaveradi. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Yana nima gap? Ro'zoyi bo'lgani uchun qo'chqor so'ygandik. Shunga qo'shnilarga go'sht tarqatayotgandik. Ro'zoyida savob bo'ladi. Shunga sizga ham olib chiqqandim. Odamni puli ko'payib qolsa nima qilishini bilmay qolarkanda. Birovlarga go'sht tarqatasizlarmi o'zlaringcha? Endi boy bo'lganlaringizni boshqalarga ko'z ko'z qilmoqchimisizlar, ha? O'rgildim senlardan.
Yok, ona kaymaz. Ozu şuna kakılışadı, goş tarkatışadı. Kegin bugün keçki iftarlıyam kıl yapımız. Koşunlarını çakırdım, sizden çıkayın hala. Hey, menge kara. Sen de ozgene bu sen gurur degenlerse var mı oza? He, şunca kısamam eşigimini takide gelip oturup o genli karaylar. İkide kulağın bilenem eşit. Bar may man uşa iptarınge. Düşündün mü? Ya düşündün mü? Senler bilen aş katık buluşunu koklamayım ben. Hop, mayla mayla. Asabileşmeyin. Barma siz barmayın. Mayla, men siz bilen uruşkenimaz, yarışkeni çıkandım. Ruz ayıda birbirden yine kudret sakla bir iş mümkünmez. Birbirden hafa buluş gereğmez. Şunun için sizi yanınızda çıkandım. Şunlarsaki barham bereliktim. Mayla. Lekin mana bu goşunu alıp koyayım. Mayla çıkarsız. Tövbe. Bıram bez bular. Ey başın da kasın bu goşun. Hayna hay okutup kegen dursan ölsün de. Anık şuna kakıgen o. Özünge ursun. Niyatın iflas seni. Koşunu boğmayı öllerin ya. He. Bu özü çavraç. Odamlarını pulunu şılıp fakat pul pul pulga işliydi bu. Sağlıktan derek yok. Bir tenge kımmat davalaşları bilen biznesmen davalaydigan kolların akaşay bulup odamlarni davolalmay qolgin. Chirib ketkur. Mı? Mana senga. Mana. Mana. Ana. Nega tushasan? Mana senga. Ana senga. Xotam pismiq. Bu eshigini zo'rligini qaranglar. Oho, ha pulunu haram topa yaptı da bu. Tüşüp çıksın. Bu masam kayırdanı koyardı buna kayışığına. Kos kos kımayı ol. Pus. Tu. Bana senge. Bana senge. Endi kelini tozalasin. Battar bol, battar bol, battar bol, battar bol. Uf, çarçar. Xolajon, shu axlatlaringizni bir paketga solib, shu ishingizdagi chiqarib qo'ysangiz, bo'ldi. Kelinizga tamam olib o'tib ketadi. Hamma shikoyat qilyapti. Ha? Kim o'sha gapirayotganlar? Qani, meni oldimga kelsin, o'zim ko'rsatib qo'yaman, tashlayveraman. Ana, kerak bo'lsa, ana, obodonlashtirish odamlari kelib yig'ishtirib ketadi. Ha, pul olayapti-yu. Ishini qilsin-da. Yo'q, xato o'ylayapsiz, xola. Ularning ishi siz bilan meni axlatimni yig'ishtirib yurishmas. Ularning o'ziga yarasha biriktirilgan ishlari bor. Men ham ishdan charchab kelaman. Menga ham bunaqa tashvishlar ortiqcha. Mana, sizga men o'zim aytayapman. Axlatingizni eshigingiz tagiga chiqarib qo'ying, men o'zim olib ketaman. Asi oldin.
o'zingni uyingga qara. Ana u palakat xotining uyimga suvaraklarni tushirvardi. Seni uyingdagi suvaraklar menikiga chiqib ketdi. Men uyimda hech qanaqa suvaraklar yo'q. Ishonmasangiz chiqib ko'ring. Tuhmat qilmang. Yetar endi. Bizni ham tinch qo'ying. Kechalar bilan tinchlik yo'q. Turbalarni taqlatib chiqasiz. Insofingiz bormi sizni? Yo'q, insofim. Gaping bormi? Xohlaganimni qilaman. Hey, xotin quli ekansan-u sen ham. Xotiningni yomonlasam, etagiga yopishib olasan. Afsus. Yosh o'tgan ayol sizda. Bo'lmasam o'zimga javob bera olmasdim. Rostdan ham qo'shnilar aytishganicha bor ekansiz. Qip-qizil jinnisiz. Yoki shunaqa iymonsizsiz. Ha, shunaqaman. Kim gapirsa baloni o'qini yebdi. Boringi, sizga Allohning o'zi bas kelsin. Ilohim, birortalaring eshigimni oldiga yaqinlashishga jur'at etmanglar. Amin, Allohu akbar. Bildingmi? Dadasi, turbamizni o'sha kuni kechasi xola oxirgi marta yordam so'rab taqillatgan ekanlar-a. Biz bu suvni yana bitta nayrangimi deb o'ylabmiz. To'g'ri aytasan. O'lingni hidini, dorini hidi deb taxmin qildik. Agar bilganimda yordamga shoshmasmidim. Menimcha ruh tanasidan chiqib ham yordam so'rab biznikida aylangan bo'lsa kerak-a. Bo'lmasa o'sha kuni eshik o'zidan o'zi taqillarmidi? Ha? Qoshiqlar nega tushib ketadi? Bir hafta ham qolib ketadimi odam o'lgan holida? Ha, nima sen aytasan? Qo'shnilar nimaga chiqishmayapti? Maston xolanikida azo ochmasak bo'lmaydi erta tongdan. Qo'shnilarnikiga chiqib so'rab chiqdim. Ular chiqishmas ekan. Maston xola trip paytlarida o'ligim ustiga qaysi biring kelsang, hammangni urug'ing qurisin. Avlod ajdodlaring qurib ketsin deb har xil gaplar bilan qarg'agan ekan. Shunga chiqmaymiz deyshtdi. Ha, erkaklardan ham bittasi chiqmadi. Endi nima qildik? Aytgancha, bolalari boradi. Aytgandilar. Ular kelishmasmikan? Ikkita o'g'li bor ekan. Ikkalasini ham o'qigan ekan. Ular ham onasidan voz kechgan ekan. Faqatgina uyni sotish uchun kelishar ekan. Tavba. Astag'firulloh. Endi nima qilamiz? Yo'g'icham o'likni yo'madi. Dori sepib, o'rab chirmab tashadi. Endi bitta yo'li qoldi. Tegishli joyga murojaat qilamiz. O'zlari kelib, o'zlari dafn qilishadi. Boshqa yo'li qolmadi. Yur ketdik.